Türkan Xatun. Abdori Hacı Ekber Muhammed Niyaz. Qarixanlar va Saljuqilar munosabatidagi tangdoshsiz yorqin shaxs Türkan Xatun. 3-qism. Zeynep Xatun. Zeynep Xatun Mahmud G'aznavining singlisi, Mas'ud G'aznavining hammisi. 1026-yildagi Samarqand kelishimi bo'yicha aslida Yag'an Tekinga yotliq qilinmoqchi edi. Biroq keyin Mahmud G'aznavi va'dasidan yenilib, Yag'an Tekinning g'azabini qo'zg'agan. 1040-yili 23-may G'aznaviylar Saljuqilarning qo'lida Dandanqon urushida qattiq mag'lub bo'lib, Qarxonlardan harbiy yordam talab qilgan. Muhammad Bug'raxon aksi bilan bu masalada yeriklashib qolgan. Zeynep shu qitimqi elchilar bilan avatilib, Muhammad Bug'raxonning to'qili bo'lgan. Uningdan Ibrohim ismli bir o'g'il tug'ilgan. Bu xotinmo o'g'li bilan birga 1059-yili o'ldirilgan. Yusuf Qadirxon vafot bo'lgandan keyin 1037-yili Saljuqilar bosh ko'tarib, G'aznaviylarni 1040-yili Dandanqon urushida yengib o'tib, Sharqiy Eron, Afg'oniston va G'arbiy Iliq xonlik tavalarida jiddiychilik paydo qilgan. G'aznaviylar va Saljuqilar orasidagi surkilishda qaysi tarafda turish, shundaqla ichki jihatdagi Hasan jamoati bilan Ali jamoati orasidagi hokimiyat yurgizish va tashqi diplomatiya jihatdagi fikr o'xshamasligi tufaylidan 1041-yili bir butun hayvatlik Qarxonlar xonligi ikkiga bo'linib ketdi. Bu hodisalar amdila 22 yoshga kirgan Yusuf Xos Hojibga qattiq ta'sir qiladi. Bu vaqtda u Qashqarda oliy bilim yurtida ta'lim olayotgan edi. Bu bo'linish oz kelgandek 1056-yildan 1057-yillari Sharqiy Qarxonlarning qog'oni Sulaymon Arslanxon bilan inisi Muhammad Bug'raxon orasida to'qinish yuz berdi. Oxirda inisi g'olib kelib, poytaxtni Qashqarga qaytadan ko'chirib, 15 oy hukm surib, 1058-yili mayda saltanatini danishmand cho'ng o'g'li Husayn Chag'ir Tekinga o'tinib berdi. Biroq bu qarorga norozi bo'lgan to'qli Zeynep Xatun taxtga chiqish ziyofati kuni Qarxonlarning barliq xon jamoati a'zolari va davlat arkonlarini zaharlab o'ltirib etdi. Natijada Bag'dodni besib yotgan Saljuqilar jonlanib ketib, bara-bara Türk islom dunyosida Qarxonlarning o'rnini oladi. Bu qalaymaqonchilikning ta'siri toki 1069-yili Sulaymon Arslanxonning o'g'li Hasan Bug'raxon tog'asi Mahmud To'g'rul Qaraxon bilan qog'liqda qayta tartib o'rnatqicha davom qiladi. 16 yillik siyosiy malamanchilik taxt varisi Mahmud Qashqarnimi o'z ilidan ayrilishga majburlaydi. Bovimiz Mahmud taxtni deb davomli qon to'kib, ichki urush qilishni xo'p ko'rmasdan, haqqidan voz kechib, musofirlik, bilim egillash va davlatining istiqboli uchun kalla qatirishdan iborat mushkul yo'lni tanlaydi. Yusuf Xos Hojib Qashqarda 1069-yili saqiliga oq kirgan 50 yoshida yezishga boshlab, 1072-yili dastlabki nusxasini bitirayotgan vaqtda islom dunyosining ma'naviy markazi Bag'dodda Shahzoda Mahmudmo turkiy tilla divanini yezishga boshlaydi.
Yusuf Xas Hacib şahane pəlsəfəvi əsər Qutatxu biligini Həsən Buğraxanға təqdim qılıbatqan şu dəqiqələrdə Boğumuz Mahmud yana bir şahane yetük əsər Divanı Lüğətin Türkni Abbasiylar xəlifəsinin izbasarı bolğan Vəl Ədisiga təqdim qılıdı. Qutatxu bilig mana muşundaq qiyin tarixiy sharoit ostida yo'riq ko'rgan bo'lib, Yusuf Xas Hacib bir butun xaqonliqning bo'linishi, hukmdorlarning roli, avomning taqdiri, davlatning istiqboli qatorliq ko'plagan siyosiy, harbiy, ijtimoiy, iqtisodiy va boshqa muhim sohalarda qanday qilganda davlat va xalqning istiqbolini qo'g'dab qolg'ili, har vaqt kuchlik va adolatparvar bo'lib, uzun mazgil saltanat surib o'tkili bo'ladiganligi qatorliqlar to'g'riliq cho'nqur fikr yurgizib, 50 yillik hayotida his qilgan tuyg'ulari, yangicha tafakkurlari, umidlari va ideyalarini bizga qoldirib ketgan. 3. Türkan xotunning dastlabki hayoti va Qarxonlar Saljuqiylar munosabati. Nupozliq tarixchilarning ma'lumotiga qaraganda, G'arbiy Qarxonlarning qurg'uvchisi Ibrohim Bo'rtekin Hijriya 444-yili aksi Aynut Davlat Muhammad vafot bo'lgandan keyin rasmiy holda G'arbiy qism qag'anligining yakka hukmroniga aylanib qolgan. Onun xotini keyingi yili, ya'ni 1053-yili bir qiz tuqqan. Tavg'ach Buğraxan bu qizning ismini Türkan deb qo'ygan. Ba'zi tarixiy manbalarda Türkan ismi tunji qatim Sutuq Buğraxanning qizlaridan birining ismi ekanligi qayd qilingan. Yana ba'zi tarixchilar Türkan nomining hurmat nomi ekanligini, uning asli ismining noma'lum ekanligini ilgari surishgan. İbrahim Tavg'ach Buğraxan Ali jamiyatidan chiqqan hukmdor bo'lib, dadisi Ilik Nasirxon dal shu Ali jamiyatining otasi Said Ali Arslanxonning o'g'li edi. Arslanxon Musa Buğraxonning o'g'li edi. U Sutuq Buğraxonning cho'ng o'g'li edi. Әмма чоң қаған Сулайман Арсланхан білән наиб қаған Muhammad Buğraxan Həsən cəmiyyətidən çıxqan болып, ularning dadisi Yusuf Qadirxan dəl aşı məşhur Həsən cəmiyyətinin atisi Harun Buğraxanның oğlu idi. Harun Buğraxan Sulayman Arslanxanның oğlu. O Sutuq Buğraxanның kichik oğlu idi. Yusuf Qadirxan Ali cəmiyyətinin 1000-ci və 1030-cu yıllardakı xataliqlarını közdə tutub, ularni Mərkəzi Xaqaniya ölkəsi və Şimali İlxanlıq təvəsindən Ғərbi İlxanlıq təvəsiga sürüvətgan idi. Çünki ular urushqa mayir bo'lg'achqa, 3 raqib joylashgan G'arbi chegarini ularga havola qilish donoliq edi. Әмма Yusuf Qadirxondan keyin boshqurish va tizginlash yetarlik bo'lmag'achqa, Ali jamiyatidan kelib chiqqan xonzodalardan Muhammad bilan Ibrohim G'arbiy Ilxon tavasini mustaqil qilib ayirib chiqqan. Shuningdan beri Ali jamiyati 1042-yildan toki 1212-yilgacha izchil g'arbiy qismga, Həsən cəmiyyəti 999-yildan toki 1212-yilgacha izchil Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston va Tarim vodisi qatorliq markaziy qismga bevosita hukmronlik qilgan. Ularning qarmog'ida yana Quju Uyg'ur idiqutlig'i va Qitan xonligi qatorliq qaram allar bor edi. Türkan xotun ismi jismiga loyiq Türkan bo'lib cho'ng bo'lgan. U kichik vaqtidan boshlabla dadasining ko'ngil qo'yib parvish qilishida, kelajakda jahonni titratgidek talant egisi bo'lib o'sgan.
ата баланың münasibətini oxşitish zörür bolsa, ular tarixdiki əcdadları bolğan Alip Erdoğan qağan bilan qizi Qaz xatunğa oxşap qilishi mümkün. Birli farqi Qaz xatun hakimiyetga aralashmagan. Әмма Türkan xatun g'oyat zo'r davlatni o'zi tanho qo'lida tutib tura olgan. Türkan xatunning 11 yaşıdala Saljuqilarning 9 yaşlıq şahzadasiga uylantirilish ishiga kelsak, aslida 1040-yildan buyon o'zaro raqiblarga aylanib, 1058-yildan beri ko'p qatim urush qilgan g'arbiy qarxonlar bilan Saljuqilar 1064-yilga kelganda birdilla raqiblardan ittifoqdoshlarga aylanib qoldi. Chunki Sultan To'g'rilbek 1063-yili 12-sentabr juma, ya'ni Hijriya 455-yili Ramazonning 18-kuni tuyuqsiz qazo qilgandan keyin uning vaziri vaziyati bo'yicha Chog'ribek Davudning o'g'li Sulaymonni sulton qilib tikladi. Uning onasi shu chaqda To'g'rilbekning nikohida edi. Әмма avam xalq Chog'ribekning yana bir jasur o'g'li Alip Arslan Muhammadni qo'llab sulton qilib tikladi. Әмма har qaysi joylardagi Saljuqilar xonzodalari uni e'tirof qilmay urush e'lon qilgan. Yetim qolgan Alip Arslan darhol bir tarafdan sharqdagi kuchli qo'shnisi Ibrohim Bug'roxon bilan yorishib, kuyovg'il qilib, kelgusida o'g'lining o'ziga o'xshash qiyin kunda qolmasligi uchun elchilarni avatgan. Bug'roxonmo buni ma'qul ko'rib, orzuliq qizini 1064-yili Alip Arslanning o'g'li Malik Shohga yotliq qilgan. Malik Shoh 1055-yili 16-avgust tug'ilgan. Alip Arslanxonmo bir qizini Bug'roxonning o'g'li Shamsul Mulk Nasirga yotliq qilib, kuyovg'il qilib olgan. Shundoq qilib, mushu qaychi quduliq munosabat Alip Arslanning barliq dushmanlarini tez suratda tinchitib, Saljuqilar saltanatini texmi kuchaytirishida muhim rol o'ynagan. Lekin uzoq o'tmayla Sultan Alip Arslan g'arbiy qarxonlarni beqindirish urushini qayta qo'zg'agan. U 1066-yili Astana Marvidan atlanib, Amu daryosidan o'tib, ulug' bovisi Saljuqning mazirini tavob qilish bahonasida askar tortib, Jontqa yetib kelgan. Saljuq mushu joyga dafn qilingan bo'lib, bu yer aslida Ibrohim Tavg'ach Bug'roxonga qarashliq joy edi. Biroq bu qatim Sultan Alip Arslan bu joyni o'ziga tava qilib, O'rganch orqali aylanib, qayta Marviga qaytib kelgan. Bu vaqtda Ibrohim Bug'roxon sharqda Sulaymon Arslanning o'g'li Harun, ya'ni Hasan Bug'roxonning hujumiga uchrab, burun egilib olgan cho'ng qag'alliq ziminlardan chekinayotgan vaqti bo'lib, Alip Arslanga qarshi harakat qilolmagan. Alip Arslanxon Yandirqi yili o'g'li Malik Shohni vali ahdi deb e'lon qilib, har qaysi Saljuq bagzodlariga davlatni taqsim qilib bergan. 1068-yili Ibrohim Bug'roxon vafot bo'lgan. 1069-yili Yusuf Hasajib Hasan Bug'roxonning talabi bilan Qutatxu beligini yezib chiqqan. Uzoq o'tmay Alip Arslan vaziri Nizamul Mulkmo Siyosatnoma nomli bir asarni yezib chiqqan. Har ikki kitob qog'onliqning hukmdorlik dasturi bo'lib, Qutatxu belig yuksak darajada badiiy mahorat bilan she'riy shaklda yozilgan bo'lsa, siyosatnoma bayon xarakterlik shaklda yozilgan. Har ikki kitob ikki sulolaning keyingi 100 yillik gullanishi va 200 yillik mavjudligiga asos solgan. Davomi bor.